Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Yana bir hamyurtdoshimizga o'z huquqiy yordamimizni ko'rsatdik. Bugungi ukamizni nomlariga o'zlarini tanishlari 350 ming rubl olgan ekan. Hozirda protsentlari bilan 550 ming atrofida bo'lib qolgan. Akamiz tanishlarini ogohlantirganlar, shu yuz ko'rmaganlikka bormayligu, puli to'la, lekin hech qanaqa bu iltimoslarga bir choralar ko'rmagan va tanishlari pul to'lamagan. Bugun hozir bu kishiga arizani yozib berdik. Xudo xohlasa, endi politsiyaga topshiradilar va shu tanishlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 159 bir, 159 uch va 158-moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atadi va bu kishini qo'llariga jinoiy ish qo'zg'atilganligi haqidagi qarorni olib beramiz va shu qarorni "Золотая корона" ga bu kishi tashlasalar, Xudo xohlasa, bu kishini nomlaridan qarzdorlik yechiladi. O'zi fikringiz qanaqa? Ogohlantirganmiz haqiqatda tanishingizni. Nima sabab bo'ldiki, shu siz menga murojaat qildingiz? Ha, man aytdim u bolaga, ogohlantirdim, to'la, to'la, to'la dedim, xo'p dedi, to'lagan yo'q. Keyin sizga murojaat qildim, o'sha Instagramdan ko'rib sizga murojaat Instagram qildim. ko'rib. Hech qanaqa bir yolg'on yo'qmi? Bu постановка emasmi? Yo'q, yo'q, Haqiqatdanmi? haqiqat, Просто hamma ishonishi mumkin. Ko'pchilik kommentariyada har xil negativ fikr qoldiryapti bu haligi "Koronani xodimlari har xil o'ylab topib постановка qilishmoqda" deb. Haqiqatdan nomingizga olganmi? Siz o'zingiz olmagan, Yo'q, to'g'rimi? yo'q. Oldin ishlatib yurgansiz Koronani, Ha, to'g'rimi? ishlatib yurganman. Chunki bir marta, ikki marta olganingizdan keyin keyingi safarlarda уже подтверждение kerak bo'lmaydida. Ya'ni hammasi avtomatik tarzda подтверждение bo'lib ketadi. Данный laringiz turgan bo'ladi. Yuzingizni skaner qilmaydi. Haqiqatda shunaqami? Sizda ham bo'lgan, Ha, to'g'rimi? To'g'ri, shunaqa. O'zini kartasiga tushirib olgan, Ha. to'g'rimi? To'g'ri. Hurmatli yurtdoshlar, agarda sizda ham xuddi shunday muammolar bo'lsa, murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. E'tiboringiz uchun rahmat.